Mazkur film O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Din ishlari bo'yicha qo'mitaning tavsiyasi bilan efirga uzatilmoqda. Bosh rollarda Yusuf Gökhan Atalay, Paydar Tufekchi o'g'li. Rollarda Baran Akbulut, Mehmet Çepiç, Sedat Tosun, Mehmet Ali Tuncar, Asuman Çakır, Müge Uyar, Rüzgar Aksoy, Ufuk Aşar. Ssenariy muallifleri Mehmet Bozdağ, İsa Yıldız. Продюсер Мехмет Боздах. Режиссер Камил Айдын. Юнус Эмро. Ишк Сафары. Бисмиллахиррахманиррахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Альхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманиррахим. Azmi og'a. O'q yoyingni tayyorla. Ko'kcha saroydan xabar keldi. Qarindoshlardan. Oqchol tog'ida 5 ta chipor kiyik ko'rishibdi. Hammasi bir-biridan semiz emish. Mening shundan boshqa dardim yo'qmi, Bayram og'a? Minbarchining sharafiga qozonlarni qaynatamiz. Nima qilibdi? Bitta ovda shuncha kiyik otsak. Assalomu alaykum og'alar. Va alaykum assalom. Sen bilen birga Atar Husni borayotgan ekan. Allah Allah. Kechagina qarzini to'lasin deb yoqalashayotgan edik. Endi birga ovga chiqyapsizlarmi? U ish boshqa, bu ish boshqa. Qarzini to'la olmaydigan darajada kambag'al emas-ku. Men uni ovga chaqirganim yo'q. O'zi chiqishni xohladi. Assalomu alaykum og'alar. Va alaykum assalom shayxim. Shayxim, ovga chiqmoqchimiz. Siz ham borasizmi? Ovga boraman deb yana ovlanib qolmang, Bayram og'a. Abrahaning filini otsam, yiqita olaman shayxim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom shayxim. Astagfirullah. Astagfirullah. Xush kelibsiz shayxim. Qandaysan Bayram og'a? Faqat himmatingiz uchun duodamiz. Boshqa biror kamchiligim yo'q. Kelib bizga sharaf berdingiz shayxim. Havo ancha issiq shayxim. Nima ikrom etaylik, biror narsa xohlaysizmi? Faqat kuna biroz dam olishni istaymiz, o'g'lim. Bayram og'a, bizning belgilak hamda ketmonlarni bir ko'rib bersang, bog'da qilinadigan ishlarimiz bor. Xo'p bo'ladi, shayxim. Kechiktirmasdan tuzatib berarsan. Eranlar qo'l bilan bog' yasab bo'lmaydi, deyishgan. Yaxshi qolinglar. O'g'lim, azmi hech kichi necha yillardan beri bog' ishlardan uzoqda bo'lganingni da'vo qilyapti. Men bo'lmasam na bog' na dala qolgan bo'lardi, deyapti.
Biz bog'bog'chani emas, o'sha tuproqdagi ulushimizni so'rayapmiz, Shayx afandi. 30 yildan beri yurtma yurt izg'ishdan boshqani bilmading. Yering borligi endi esinga tushdimi? Bu yerni yer qilguncha qancha ter to'kkanimni bilasanmi? Yo'qsa meni ham Bag'dodda, Konstantiniyada taydirik qilib yurgan deb o'ylayapsanmi? Shayxim, sizni hurmat qilaman, lekin baribir menga molim kerak. Moling egasi akang emas-ku, undan so'rasang. Akam bo'lmasa unda kim? Borib yerimni begonalardan so'raymanmi? Bir paytlar yer akangniki edi. Undan oldin esa bobongniki. Undan oldin uning bobosiniki bo'lgan. U bir rumlikdan olgan edi. Unga esa bobosidan qolgan edi. Ahvol bunday ekan, sen qaysi moldan, kimning molidan bahs etyapsan o'g'lim? Madomiki bu yer ularniki edi. Nima uchun sizga berishdi? O'zlari bilan olib ketishsa bo'lmasmidi? Biz molning va mulkning asl egasidan bahs etyapmiz. Aytaylik, borib dalani olding. Necha yil senda qoladi? 20 yil, balki 40 yildir. Keyin yangi sohibiga o'tadi. Keyin yana yangi sohibiga. Undan yana keyin egasiga. Xo'sh. Bu mol seniki emasmidi? Unday bo'lsa, bu mol akang eshikchinik ham senik ham emas aslida. Bundan qanday xulosa chiqarish kerak? Demak, mulk sohibining nomidan qo'riqlab, buning evaziga bog'ning, dalaning ishlarini qilib, faqatgina tirikchiligingizni ta'minlaysiz. Gapingiz to'g'ri. Akam shu yerning daromadidan 20 yildan beri tirikchilik qilib kelyapti. Bu bog'ning foydasidan bir luqmasi mening tomog'imdan o'tgani yo'q. Necha yildan beri bog'da ekin tikin qilasizmi? 20 yildan beri shayxim. Bugundan e'tiboran biror 20 yil ko'kman og'a boqqa qarasin. Nima deysiz? Men roziman, shayx afandi. Shayxim, bu ish yoqmas. Shayximiz hukm bersin deb murojaat qilgan bizmiz, azmog'a. Ko'rdingmi? Bizni bu yerga majburlab o'tirg'azding, biz ham o'zimizni kimdir deb o'yladik. Astag'firulloh, shayxim, astag'firulloh. Keling, yordamlashaman. Yetib keldim. Qo'yavering. Yukingizni olsam edi. Ikki qadamgina qoldi. Og'ir emas. Sigirga yong'ochqa olib kelayotgan edim. Olacha kasal bo'lib qoldi. Nima qildi? Yemay, ichmay qo'ydi. Onam daraning yong'ochqasi dori degan edi. Haq yo'liga chiqib, darvishlar safiga qo'shilgan emishsiz. Dargohimizga xush kelibsiz. Xush ko'rdik. Qani Salmon, imillamasdan tezroq bo'linglar. Xabar kelishi bilan do'konni yopib yo'lga tushaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, shayxim. Bizning bel kuraklarni unutmadingmi, bayram og'a? Kechiktirma. Tuzatib olishingiz bilan tez berib yubor. Xo'p bo'ladi, shayxim. Alloh oson qilsin. Amin. Tinchlik, mazmo og'a. Ol, mana senga. Bu dargohga xizmatchilik qilishga kelding-ku. Nimaga xursand bo'lmayapsan? Nega bezovtasan?
o'zin xohlading. Istaganing bo'ldi Yunus afanda. Gel Yunus, gel. Buyurgan işlerimiz seni çerçetip koymayaptı mı? Yok, çerçetme yaptı şeyhim. Lekin bunda işlerge organ genimezmez. Kol beceredi, kongul huzur kıladı. İşleşni kongulu haklagan kişinin koludan kelmeydigen iş yoktur. İşini yürekten becersin şu yetedi. Şeyhim, bilemen vazife talep kılıp olunmaydı. Ama yeçkiçi azmi bilen ukasının miras masalasını hal kılış işini bizge birsengiz, yanada ko'proq faydalı hizmet kılış imkaniga ega bo'lamiz. Albatta, bu biladigan masalam deyapsan, to'g'ri aytasan. Astagfirullah. Shariy huquq darsini Qoratoy madrasasida kimdan olganding? Ustoz Shamsiddin Mardini hazratlaridan. Ha, esimda. Huquq masalasini yaxshi bilaman degan eding. Ha, bilamiz. Azmog'a, ham o'zing shayximiz hukm bersin deb murojaat qilasan, ham shayximizning qarorlariga rozi bo'lmaysan. Bu qanday ish bo'ldi? Shayximizga murojaat qilib yomon ish qildikmi, Bayramog'a? Men yomon ish qildik deyotganim yo'q. So'z aytildi, qaror qilindi, endi nimaga norozisan? Bunday deyish juda oson. Do'koningdan bitta mix yo'qolsa ketidan tushasan. Menikidek katta dalang ketgani yo'q-da. Buning nima aloqasi bor? Seni dalangni ukang ko'kman o'g'irlab oldimi? To'g'ri. Shayximizning qarorlariga aslo shubha qilma, norozi bo'la berma. Alloh asrasin, qalbing qorayganini qoladi. Men hech narsadan shubha qilayotganim yo'q. Lekin shayximizga mening ukam ko'kman daydi, bekorchi deb 10 karra tushuntirdim. Xo'sh, shayximiz ishonmadimi? Ishonishga ishondi-yu, lekin bog'ni dalani yana unga berib yubordi. Biroz muddat u foydalansin deb unga havola qildi. Nima bo'lmasin? Bu tortishuvimiz xayr alomati emas, og'alar. Men aqlim bunday ishlarga yetmaydi. Aqlimga kelgan yagona fikr shuki, shayximiz nima ikki qilsa to'g'risini qiladi. Shayximiz noto'g'ri hukm qilganida, haqiqatni himoya qilmaganida, shunday obro'li qozi iste'fo berib, shayximizning etagidan tutarmidi? Shayximizning soyasida minbar chiqasan, o'limdan qutulib qoldi. Sharafiga qozonlarni to'ldirib, kiyik go'shti pishirmoqchimiz. Halitdan kiyiklarni otganda gapirasan-a? Bugün ağzımning hech mazasi yo'q. Biror narsa so'zlab beray desam, aqlimga ham hech narsa kelmayapti. Astagfirulloh shayxim, astagfirulloh. Men shayxmanmi? Unda sen kimsan? Muridingiz man agar qabul buyursangiz shayxim. Murid nima degani? Aramızda tanıklı madrasalarda Arapça tahsil olganlar bor. Men tilim aylangani qadar anglatay u holda. Murid so'zi iroda negizidan olingan. Ya'ni irodasini haqqa taslim etgan degani. O'zini yo'q deb bilib, faqat yaratuvchisini taniydigan, uni biladigan kishi deganidir murid.
Unday bo'lsa, jumla borliq muriddir. Alay taygum. Bu holda qobiqni ol o'rtadan. Chiqsin o'rtaga yaratgan. Astag'firulloh. Demak, murid taslim bo'lgan kishidir. Lekin bu taslimiyat ko'ngildan bo'lishi kerak. Dinimiz islom ham taslim bo'lish emasmi? Robning ma'nosi nima? Tarbiya etuvchi. Unday bo'lsa, murid haqqa chin ko'ngildan taslim bo'lajak. Xo'sh. Ali bo'lish shunchalik oson ekanmi? Nima uchun jumla tariqatning silsilasi borib u zotga taqaladi deb o'ylaysiz? Chunki bu olam u zotning nurlari hurmatidan yaralgan payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning haqiqiy murididir shundan. Taslimiyat degan tushuncha Hazrati Pirim Muhammad alayhissalomning hollaridir. Xulqlaridir. Tarbiya ham aynan mana shudir. Tarix kitoblarida yozilganidek, u zotning qahramonligi jang maydonlarida dushmanga qarshi qilgan jangdan iborat emas. U zotning asl qahramonliklari haq maydonida o'z nafslari bilan olib borgan kurashlaridir. Hayolimda bir narsa bor edi. Namozdan keyin aytaman degandim. Lekin hech uyqum kelmadi. Senga yana bir yangi vazifa berishni xohlayman, Yunus. O'ylab ko'rsam, bu vazifani dargohda bajarishi mumkin bo'lgan birgina kishi sen ekansan. Bundan keyin sen men bilmayman zikrini ayt. Kim sendan nimadir so'rasa, har doim javoban men bilmayman de. Kimki har qanday mavzuda fikringni so'rasa, men bilmayman zikrini tilingdan tushirma. Xo'pmi? Muridga zikr aytish qanday vojib bo'lsa, bundan keyin senga men bilmayman zikri shunday vojibdir. Tonging xayrli bo'lsin. Tonging xayrli bo'lsin. Rahmat deyishni ham xohlamaysanmi, pirdosh? Men bilmayman. Kech uxlamagansan shekilli. Men bilmayman. Namozga turdingmi, bir xabar olay degan edim. Men borib tahoratimni yangilay bo'lmasa.
O'zing shuni xohlading, Yunus. Shumidi istagan narsang. Shuning uchun dargohga kelganmiding. Farroshlik qilish uchun qozilikdan iste'fo berganmiding. Isyon qilishga haqqing yo'q. O'zing xohlading. Hech kim seni majburlagani yo'q. O'z oyoqlaring bilan kelding. Kirsam bo'ladi mi, darvish chori? Astag'firulloh, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Robbim shunday narsalarga qodirki, bir kunda qullar sulton, sultonlar qul bo'lur. Tinchlikmi? Ertalabdan yana nima bo'ldi? Yo'q, senga bir narsani ko'rsataman. Tonging xayrli bo'lsin, pirdosh. Yordam beraylikmi? Men bilmayman. Bir o'zing ulgura olmasliging mumkin. Men bilmayman. Kim bo'ldi? Kim o'ldi? Kim bo'ldi? Kim o'ldi? Kim bo'ldi? Kim o'ldi? Kim o'ldi? Kim bo'ldi? Men bilmayman. Aynali chumolalar galasini boqadi. Azon New Media studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Gulbahor Abdulloh. Filmga aktyorlardan Behzod Muhammad Karimov, Muhammadjon Xo'jayev, Elbek Mirzohidov, Dildora Rustamova ovoz berishdi. Rejissyor Elbek Mirzohidov.
Ovoz rejissyori Sardor Qoriyev. Rejissyor assistenti Husan Samigov. Muharrir Gulbahor Abdulloh.